Rahbarning 2021-yil 26-iyundagi qiynoqqa solish holatlarini aniqlash va ularning oldini olish tizimini takomillashtirishga doir qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi qarorida Oliy Majlisning inson huquqlari bo'yicha vakili Ombudsman tomonidan monitoring tashriflari amalga oshirilishi belgilangan. Shu munosabat bilan Ombudsman boshchiligidagi uning huzuridagi qiynoqlarni oldini olish bo'yicha faoliyat yurituvchi jamoatchilik guruhlari tomonidan Namangandagi qator penitensiar muassasalarga monitoring tashriflari amalga oshirildi. Dastlab Namangan viloyati Uychi tumanidagi tergov hibsxonasiga tashrif buyurildi. O'rganish jarayonida qamoqqa olingan ayblanuvchi va sudlanuvchilarning saqlash sharoitlari, qisqa muddatli uchrashuv xonalari, tibbiyot bo'limi hamda ularning yashash joylari ko'zdan kechirildi. Shuningdek, monitoring tashrifida hibsxona hududi, oshxona va omborlarning sanitariya holati tekshirilib, aniqlangan kamchiliklarni bartaraf qilish bo'yicha tavsiyalar berildi. Mana bu ayol ham qonunchilik talablarini buzgani uchun ushbu hibsxonaga olib kelingan. Muhim qilmishlardan xulosa chiqara oldi. Bu yerdagi sharoitlar borasida uning fikrlari bilan qiziqdik. Sharoitlarimiz yaxshi, dam olishga misol mana bir kunda 24 soatda 1 soatga tashqariga aylangan chiqamiz. Sharoitlarimiz yaxshi, termos maydonchalarimiz bor. Hammasi yaxshi, lekin ozodlikning qadri baribir boshqacha. Dugonalarimni nomiga kredit olganman. Kreditlarni o'z vaqtida to'lamaganligim sababli ustimdan ariza tushib, qonuniy chora ko'rildi. Afsus tomoni bu yerda, lekin bizning joyimiz emas ekan. Bolalar sog'inchi, uydagilar sog'inchi, baribir boshqa. Tergov qilish xonalari ko'zdan kechirish jarayonida bu toifadagi xonalar video kuzatuv vositalari bilan jihozlangan va advokatlar istalgan vaqtda advokat so'rovnomasi bilan tergov jarayonlarida tasvirga olingan video materiallarini talab qilib olish mumkinligi aytildi. Yana bir muhim jihat, ayblanuvchi va sudlanuvchilarni hibsxonaga olib kelinganda ularni qabul qilishdan avval tibbiy ko'rikdan o'tkaziladi. Ushbu jarayonda ularning tanasida biror bir jarohat aniqlansa va bu hujjatlarda ko'rsatilmagan bo'lsa, bu haqda tegishli tashkilotlarga zudlik bilan xabar berilishi va qaytarilishi ta'kidlandi. Nogironligi bo'lgan mahkum va mahbuslar bor, bu sir emas. Mana ularga ham sharoit yaratish bo'yicha o'tgan yil Ombudsman tashabbusi bilan yo'l xaritasi ishlab chiqildi va hozir biz har bir joyga, misol uchun borganimizda, aynan nogironligi bo'lgan mahkumlarga yaratilgan sharoitlarni o'rganamiz. Bu yerda kutubxonada Braille alifbosidagi kitoblar ham bor. Ularni o'sha yuvinish xonalari moslashtirilgan ularga. Mana ko'rgan bo'lsangiz, panduslar bor. Undan tashqari, mana agar erkin harakatlanishi cheklangan, erkin harakatlana olmaydigan nogironligi bo'lgan mahkum mahbuslar bor-ku. Ana ularga alohida mahkum biriktirilib, bu mahkumga oylik to'lanadi, bu mahkumga qaragani uchun. Mana shunaqa sharoitlar ham yaratib berildi. Undan tashqari mana uzoq muddatli uchrashuv xonalari belgilandi. Odatda avvallari tergov hibsxonalarida shu xo'jalik ishlariga biriktirilgan mahkumlarni uzoq muddatli uchrashishlari uchun sharoit bo'lmagan. Mana hozir tergov hibsxonalarini ko'ramiz. Mana o'zingiz ham guvoh bo'ldingiz. Uzoq muddatli uchrashuv xonalari, ya'ni 3 kungacha ularni oila a'zolari bilan uchrashish, misol uchun ovqat qilib birga tanovul qilishadi. Ular xonalar hammasi sharoitlar yaxshilangan va alohida xonalar qilingan. Keyingi manzil ma'muriy qamoqqa olingan shaxslarni saqlash uchun mo'ljallangan maxsus qabulxona bo'ldi. Ma'muriy qamoqqa olinganlarni maxsus qabulxonaga qabul qilish chog'ida tibbiy ko'rikdan o'tkazish hamda qamoqqa olingan shaxslar haqida ma'lumot uning qarindoshlariga telefon orqali darhol xabar qilish yo'lga qo'yilgan. Bundan tashqari Namangan viloyatidagi jazoni ijro etish muassasalaridan biriga ham monitoring amalga oshirildi va mahkumlarga yaratilgan sharoitlar o'rganildi. Ombudsman tomonidan qiynoqlarni oldini olish bo'yicha monitoring tashriflari yakuni yuzasidan tayyorlangan tahliliy ma'lumotlar, jumladan monitoring jarayonida aniqlangan kamchiliklar Oliy Majlis palatalariga ham taqdim etiladi. Bu kun Xulkar Ismoilova, Namangan.